Hammaga xayrli kun o'qsin team. Endi hozir biz liquidness darslarimizga yana qo'shimcha qo'shamiz. Liquidness darslari to'liq bo'lmaydi, lekin shuni o'zi bilan ancha bazaviy ishlashga tayyor bo'la olasizlar. Bu faqat Discord uchun va Noxon Academy 1.0 uchun. Endi qarang, liquidnessda yana bitta shunaqa termin bor, inducement. Inducementni sizlar YouTube'da ko'rgansizlar. To'shda YouTube'da ko'rilgan narsada nima aytilgan? Bu liquidness strukturani tasdiqlash uchun bozor inducementini yechgandan keyin struktura tasdiqlanadi deb. Endi u YouTube uchun baribir bilasizlar, endi YouTube uchun alohida ichki ishlash uchun alohida. Ya'ni bu degani o'ylamaylikki, to'shda YouTube'da oddiy narsa chiqarilyapti, bu yerda boshqa narsa yo'q. YouTube'da ham maksimal ochiqchasiga o'sha sifatli darsliklar kurs chiqarilgan. Endi aytmoqchi bo'lganim, inducementda o'zi bu liquidness, inducement liquidness. Lekin u ishlatiladigan termini boshqacha. Induce so'zi ingliz tilidan primo tarjima qilingan bo'lsa, chaqirish, odamlarni nimadir qilishga chorlaydi, chaqiradi. Sal batafsilroq inducement termin bo'lib keladigan bo'lsa, kimnidir biror nima qilishga undaydigan, chorlaydigan narsa. Ya'ni u pattern bo'lishi mumkin, uровень, har xil instrument, indikator bo'ladi, bozor ishtirokchilarini bitim ochishga chaqiradi. Ya'ni u yoqda qanaqadir aktualniy vaziyat yo'q, lekin bozorga nima qiladi? Zelka ochishga chaqiradi. Xuddi tipa zo'r blokdek ko'rinadi, qaysidir уровеньdek ko'rinadi. U yerda odamlar zelka ochadi va natijada stopini urib ketadi. Xo'p, endi qaraydigan bo'lsak, oddiy primer, bozorda sizlar qaysidir misol uchun buyga ham, sellga ham order ochasizlar, xuddi shu ekvivalent nisbatida order kerak bo'ladi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim mana $600,000 ga misol kimdir buy chiqmoqchi bo'lsa, xuddi shunaqasi $600,000 nisbatida sell order kerak bo'ladi. Yoki kimdir misol uchun qachab $50 ga sizlar sell olmoqchisizlar, $50 nisbatida kimdirga buy order kerak bo'ladi. Ya'ni bozor nima qiladi? Mana bu yerdagi $600,000 order ochilgan bo'lsa, mana $600,000 orderni qoplash uchun tepaga qarab, mana bu yerdagi orderlarni yechish uchun ko'tariladi. Ya'ni oddiy primer, har bitta buy yoki sell tushish uchun xuddi shu tomonda teskari narxga nisbatan ekvivalent order bo'lishi kerak bo'ladi. Xo'p, endi inducementni o'ziga yana chuqurlashadigan bo'lsak, oddiy qaranglar. Mana bu yerda kimdirlar uchun уровень, kimdirlar uchun W pattern ko'riladi, kimdirlar bu yerdan proboydan sell oladi, kimdirlar testdan sell olishga harakat qiladi, kimdir mana bu yerda o'zini buy olishga harakat qiladi. Natijada nima bo'ladi? Bu yerda sell side liquidness yasaladi. Ya'ni SLK bu sell side liquidness, BSLK bu buy side liquidness, ya'ni maksimum tomondagi liquidness, minimum tomondagi liquidness. Ya'ni qaytadigan bo'lsak, bu yoqda kimdirlar savdoga kirishga harakat qiladi, hammasini stopini yig'ishtirib keyin ketadi. Yoki kimdirlar bu yerda M pattern ko'radi, уровень deb ko'radi, kasanya deb ko'radi, zona сопротивления yoki поддержка ko'radi. Buy yoki sell olishga harakat qiladi, natijada stopni olib keyin ketadi. Yoki bo'lsa kimdirlar bu yerda bayroq yoki flag shunaqa patternlardan qaysi biridir ko'rib, nima qiladi? Bu yerda retestdan sell olishga harakat qiladi, proboydan sell olishga yoki ya'ni zelka ochishga harakat qiladi. Natijada birinchi sell side liquidness necha buy side ga qarab ketadi. Xuddi shu tarzda davom etadi. Ya'ni inducementga ko'p asosiy hozir уровеньlardan biri Fibonacci 618, 2610. Ya'ni shu уровеньlar, ya'ni hamma biladigan, hammaga mashhur уровеньlar va nima desa bo'ladi? Xuddi qanaqadir aktualniy vaziyat bo'lmaydi, lekin xuddi vaziyat bordek ko'rinadi. Kirasizlar, stopinglarni olib ketib qoladi. Ya'ni vaziyat bo'lmasa ham kimnidir biror nima qilishga undaydigan, chorlaydigan joy bu inducement bo'ladi. Hozirgi kunda smart moneychilarni ham stopini olib ketib qoladi. Ya'ni mana bu yerda nima bo'ladi? Bitta razворотdan keyin ko'pchilik ham bittadan buy chiqishga harakat qiladi. Natijada ko'pchilik buy chiqqani uchun bitta sell side liquidness aktualniy va bitta strong liquidation qilib hammani keyin ketadi. Yoki bo'lsa oddiy retailda ham Quasimodo pattern o'xshagan narsa shakllanib, yig'ishtirib keyin ketib qoladi. Ya'ni inducement termini o'tda aktualniy vaziyat bo'lmaydi, lekin odamlar zelka ochishga harakat qilib, stopini yig'ishtirib ketadi. Endi bu videoda asosiy vazifa iloji boricha inducementga tushib qolmaslik kerak. Aktualniy blok, aktualniy vaziyatlarda ishlashga harakat qilishinglar kerak. Shunaqa bo'ladiganki, aytaylik, mana bozor ko'tarilyapti, sizlarda ikkita blok bor. Demak, birinchisi uchun inducement yo'q. Ya'ni bu yerda hech qanaqa liquidness yo'q. Stop yig'ishtiradigan. Katta ehtimol bilan bozor kelib, mana bu blokka yig'ishtirib ketadi stopini. Nega? Chunki bu bitta blok, undan oldin blok yo'q. Mana bu yerda ko'pchilik bagi chiqishga harakat qiladi, hammasini yig'ishtirib, pastroqdagi blokka olib ketib qolish ehtimoli katta bo'ladi. Xo'p, videolarni davom ettiramiz. Yana ko'rib borsanglar, batafsilroq tushunchaga ega bo'lib borasizlar. Hammanglarga rahmat.